Bugungi kunda davlatimiz rahbari O'zbekiston tashqi siyosatida va xalqaro munosabatlarida vatandoshlar bilan aloqalarga ustuvor vazifa sifatida alohida e'tibor qaratmoqda. O'z navbatida xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlar bilan doimiy muloqot o'rnatish, hamkorlikni rivojlantirish, ularning mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlardagi ishtirokini qo'llab-quvvatlash, shuningdek, ularning huquq va manfaatlarini har tomonlama himoya qilish davlatimiz siyosatining muhim yo'nalishlaridan biriga aylandi. Prezidentimiz qarori bilan vatandoshlar jamoat fondini tashkil etilishi esa mamlakatimizning xalqaro nufuzini yanada mustahkamlashda, yurtning milliy manfaatlarini mintaqada va jahonda ilgari surishda vatandoshlar bilan muloqot va hamkorlik o'rnatish orqali xorijiy mamlakatlar bilan o'zaro manfaatli munosabatlarni rivojlantirishda yangi qadam bo'ldi. Rossiyada 15 yil ichida yashab istiqomat qilib kelyapman. Kechagi yangilikni eshitib juda ham xursand bo'ldik. Chunki to'g'risini aytsak, biz shu vatandosh sifatida bu bizning dilimizning bir armoni bo'lgan bunaqa tashkilot va umuman 5 yil ichida vatandoshlarga nisbatan davlat siyosati juda ham o'zgargan, ijobiy tarafga o'zgargan. Va bu tashkilotni, bu fondni, vatandosh fondini tashkil etilishi bu shu davlatni vatandoshlari bilan munosabatini rivojlantirishni keyingi bosqich deb o'ylaymiz. Muhtaram prezidentimizga katta rahmat deb qolamiz. Birinchi navbatda mening e'tiborimni huquqshunos sifatida xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimizning huquq va erkinliklarini himoya qilishga ko'maklashish sohasidagi faoliyati tortdi. Bizga ma'lumki, chet elda turli sabablarga ko'ra hayotiy vaziyatga tushib qolgan vatandoshlarni moddiy va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ularga axborot jihatdan va huquqiy yordam ko'rsatish vatandoshlarimizni himoya qilishda va ularni vatanga nisbatan sodiq bo'lishga yanada undaydi. Ikkinchidan, xorijiy davlatlarda O'zbekistonning boy va tarixiy merosi turizm salohiyatidagi keng targ'ib qilishda muhim bo'lganiga aylanadi degan umiddaman. Mazkur fond bilan hamkorlikda ayniqsa Fransiya kabi o'zbek madaniyatini qadrlaydigan davlatda turli xil taqdimotlar, madaniy kechalar va davra suhbatlarini o'tkazishni reja qildik. Xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarni O'zbekistonning tarixi, madaniyati, ijtimoiy-iqtisodiy hayotiga oid ma'lumotlar bilan ta'minlashga qaratilgan interfaol elektron portalni yaratilishi tez, sifatli va o'z vaqtida ma'lumot olishni ta'minlaydi. Shu bilan birga men bugungi kunda Fransiyada faoliyat yuritayotgan Turistbook Info web portalining asoschisiman. Umid qilamanki, bu ikki portal o'rtasida hamkorlik o'rnatib, O'zbekistonning imijini yanada oshirishga harakat qilaman. Davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan vatandoshlar jamoat fondini tashkil etish to'g'risidagi qarori ayni paytda xorijda istiqomat qilayotgan biz qator vatandoshlarni juda ham quvontirdi. Albatta, biz uchun bunday qarorning qabul qilinishi juda ham muhim, chunki ayni paytda O'zbekistondan tashqari, ya'ni xorij davlatlarida istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimiz soni juda ham ko'p va ularni O'zbekistonda bo'layotgan siyosiy va ijtimoiy islohotlarni bilan tanishtirish va ularda faol qatnashishni ta'minlash maqsadida bunday qaror juda ham ayni paytda to'g'ri qabul qilindi. Yaponiyada 4 yildan buyon Mizuho bankida korporativ moliya sohasida faoliyat yuritib kelmoqdaman. Yurtimizda bo'layotgan so'nggi yillardagi o'zgarishlarni katta qiziqish bilan kuzatib bormoqdamiz. Ayniqsa, bank moliya sohasida juda katta o'zgarishlar bo'layotgani quvonarli va barcha vatandoshlarimizni yana bir quvonchli xabar bilan qutlamoqchiman. Kuni kecha muhtaram prezidentimiz tomonidan vatandoshlar fondida joriy qilingani e'lon qilindi. Hozirda bizning yurtimizning rivojiga suv va havo deb zarur bo'lgan investorlarni chet eldan jalb qilishda bu fondning hissasi juda katta bo'ladi deb hisoblayman. Bu fond bizning madaniyatimiz, tilimizni global miqyosda rivojlantirishga katta hissa qo'shadi deb o'ylayman. Biz yoshlarning burchi hisoblangan yurtimiz rivojiga hissa qo'shish uchun bu juda katta kuch bo'ladi deb hisoblayman. Большим удовлетворением мы узнали о создании и подписании указа президентом Узбекистана
O'zbekiston prezidenti tomonidan vatandoshlar jamoat fondini tashkil etish to'g'risidagi qaror imzolanganini katta mamnuniyat bilan qabul qildik. Bu davlat rahbarining juda o'rinli tashabbusi bo'lib, biz yashab turgan mamlakatda o'zbek jamiyatini yanada mustahkamlash, istiqboldagi rejalarni amalga oshirish, tilimiz, madaniyatimiz, milliy urf-odat va an'analarimizni saqlab qolish uchun qulay sharoitlar yaratib berishga katta yordam bo'ladi. O'zbekiston o'z vatandoshlariga g'amxo'rlik qilayotgani, ularning jamoat ishlarida, xalq diplomatiyasida yurtimizning go'zal qiyofasini yaratishga ko'maklashayotganidan xursandmiz. Umid qilamizki, vatandosh jamoat fondining tashkil etilishi kelajakda juda ko'plab yo'nalishlarda, xususan yoshlar bilan ishlashda juda ahamiyatli. Bu nafaqat keng ko'lamli sayohatlar, balki moliyaviy qo'llab-quvvatlashni ham talab etadi. Jumladan, Latviyada o'zbek yoshlari uchun yakshanba maktablarini tashkil etish, ularda farzandlarimiz, nabiralarimizga eng avvalo o'zbek tilini, milliy an'analarimiz, go'zal urf-odatlarimizni o'rgatish uchun ham moddiy texnik ko'mak zarur. Mazkur jamoat fondining tashkil etilgani uchun O'zbekiston prezidentidan behad minnatdormiz. Bu albatta yurtdoshlarimiz bilan hamda jamoat ishlaridagi faoliyatimizga ham muhim turtki bo'ladi degan umiddamiz. Xorijiy davlatlarda yashayotgan vatandoshlarga bo'lgan bunday e'tibor uchun O'zbekiston Respublikasi prezidentidan minnatdormiz. Что не забывают своих соотечественников, проживающих в дальнем зарубежье. Большое вам спасибо, Каптар Ахмат. Buni kecha prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning tashabbuslari bilan tashkil etilgan vatandoshlar jamoat fondini eshitib, biz xorijdagi yoshlar juda ham quvondik. Sababi xorijda o'z faoliyatini yuritayotgan, ta'lim olayotgan, ilmiy izlanish bilan shug'ullanayotgan yoshlar uchun bu juda katta ko'mak, motivatsiya bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Ayniqsa o'zbek jamoatchiligi kamchilikni tashkil etadigan yurtlarda, davlatlarda ta'lim olayotgan, faoliyatini yuritayotgan yoshlar uchun bu ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan juda katta turtki bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Eng quvonarli jihati shuki, ushbu yoshlarni shu kabi jamoatchilik fondlari tomonidan qo'llab-quvvatlanishi ularni kelajakdagi faoliyati uchun juda ham katta turtki bo'ladi. Bundan esa keyinchalik xoh talaba bo'lsin, xoh ilmiy izlanuvchi bo'lsin, ushbu ilmiy izlanishini yoki bo'lmasam talabalikda o'stirgan bilimini O'zbekiston ravnaqi uchun kelajakda hissa qo'shishi, ya'ni O'zbekiston davlatimizni rivojlanishiga hissa qo'shishi O'zbekistonni yangi ulkan katta pog'onalarga olib chiqishiga sabab bo'ladi. Qishda 12 shtatda jamoalar tashkil bo'lishdi. Hozir yana boshqa shtatlarda kengayib ko'payishmoqda. Bu aktivlar, ko'p aktivlar bu ishlarga bosh bo'lib o'sha vatandoshlarga ijtimoiy masalalar bo'yicha yordam qilish, tashkil qilish, til o'rgatish, urf-odatlarni yo'qotmaslik masalalari bo'yicha ishlar qilinyapti, lekin bu ixtiyoriy ishlar bo'lib kelyapti. Mana hozir biz o'ylaymiz, shu vatandosh fondi tashkil bo'lishi va buni orqasidan yana mablag'lar yig'ilib, bu mablag'lar tizimli ravishda shu chet eldagi biz vatandoshlarga yordam sifatida yubortirish, bu menimcha juda katta ish bo'ldi, katta yordam va bu ishi kelajakda katta foydasi ham bo'ladi. Millatdoshlarimiz o'sha chet eldagi olgan tajribalari, bilimlari bizni iqtisodiyotlarimizga ham foydasi tegsa. Birinchidan o'sha davlatlardagi qonunchilik, ishlab kelayotgan qonunchilik, yaxshi qonunchiliklarni bizni davlatdagi kiritishga yordam bersa. Bu yangilik nafaqat menga, butun shu AQShdagi biz vatandoshlarimizga ham xursandchilik bo'ladi. Mana kecha butun hamma tarmoqlar bo'yicha, Facebook, Telegram tarmoqlari bo'yicha buni tarqatdik. Fond nafaqat O'zbekiston tomonidan, boshqa chet eldagi vatandoshlarimiz tomonidan kengaytiriladi va taklifimki, bu fond shaffofligini tashkil qilish kerak va bu fondga chet eldagi hozirda bizi vatandoshlarga, jamoalarga bosh bo'layotgan yetuk, ziyoli insonlarni qo'shish kerak. Chunki ular joylarda bu bizi vatandoshlarimizni muammolarini ko'proq bilishadi va shu fondni ko'proq foydali tomonga yo'naltirishga yordam berishadi.